Nasaf Nesa Andijon mehmonda mag'lub etishga muvaffaq bo'lganda mana shunday xo'sh mumkin vodiyliklarni. Olimpik jamoasi 3 turdan keyin 4 ochko bilan 8-chi o'rinda bormoqda. Tabiiyki, g'alabadan so'ng hattoki kuchli 4likka ham kirib olish imkoniyatiga ega bo'ladi. Bugungi uchrashuvni G'ayrat Jo'rayev boshqarib boradi. Unga ham albatta har ikki jamoaga bo'lgani kabi omad tilab. Soatga bir qarab olgach berilmoqda, bo'ldi, utilmoqda. Bu iş amalga oshirildi ham. Yaxshi imkoniyat va hisob ochilmoqda. Tezkor gol urishga muvaffaq. Takroran ko'ramiz, qanotdan Abdulvohid G'ulomov to'pni yetkazib berdi jarima maydonida. Ildar Mamatkazin darvozani ishg'ol etib ketmoqda. Tezkor gol. Saida Zamat ortga qaytardi. Zarba ko'rishimiz mumkin, yo'llandi o'sha zarba va darvozabon ishonch bilan to'pni boryapti mana shu futbolchi. Shamsiyev ikkinchi qavatda yaxshi harakat qildi. Qanchadan beri nazorat qilyapti jamoa futbolchilari. Demak, Surxon Buxoro Navbahor Sog'diyona ustidan ishonchli 3-0 hisobida g'alaba qozondi. Qizilqum Nasaf Baxsiyev. Avvalgi uzatma Azimov emas, Sohibjonov tomonidan ijro etib berilgandi. Yuqoridan to'p yetkazib berilmoqda, zarba ham yo'llandi, himoyachi birinchi bo'lib qaytarmoqda. Hujumkor uslub, Xotabek Jorraqo'ziyev yaxshi tarzda o'tib ketdi, zarba ham yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Aniq, lekin Jiyanov balkim shoshilmaslik kerakligini tushuntiryapti jamoadoshiga. Biz esa zarbani takroran ko'ramiz. Barchasini qarshi hujum uchun imkoniyat bor edi aslida, lekin na o'sha hujumdan ayirmoqda. Sardorbek Azimov sariq kartochka bilan ogohlantirilmoqda. Birinchi kartochkani ko'ryapmiz uchrashuvda. Darhaqiqat tezkor qarshi hujumni qo'ponlik evaziga to'xtatib qoldi bu yerda Azimov. Kutilgandi, lekin hozir barchasi joyida bu havo bilan. Futbol o'ynash uchun bundan ajoyib muhitni topish qiyin. Ozobon tomonidan aqlli o'ylanganda Mamasidiqovga qadar yetib bormadi. Himoyachi oldin oldi. Markimov ham qaysidir epizodda to'qnashuvda ishtirok etgandir. Bu esa biroz avval ro'y bergan holat ekanda mana o'sha vaziyatning takrori. Ayuziga emas, oyog'iga ekan. Kiritilgan yagona golni tomosha qilishimiz mumkin. G'ulomov, Bubaniya va Mamatkazin. Uchala futbolchi ham himoyachi. Himoyachilar tashkil etgan kombinatsiya gol bilan yakunlandi. Assist muallifi demak Vladimir Bubaniya. Maydon ichiga pas beryapti, qaytarildi. Navbatdagi urinish mana bu aqlli qaror edi, lekin yakunda zarbaga qadar olib borishmayapti. Mana endi o'sha zarba yo'llandi, ammo ofsayd sababli gol bekor qilinmoqda. Ha, sezilarli tarzda Otabek oldinga chiqib ketgandi bu holatda. Yana o'ng qanotga, yana jarima maydoni ichiga pas. Bu safar himoyachilar imkon berishmadi, uzoq masofadan yo'llangan zarba. Qanotda o'ynayapti. Bizga esa biroz avval yuzaga kelgan holatlar namoyish etib berilmoqda. Olimpik jamoasi yaxshi hujum tashkil etganda, bu esa o'sha ajoyib yo'llangan zarba. Muallif Biri Ibrohimov. Qarama-qarshi tomonda esa Boburbek Farhodovning namoyish etayotgan o'yinni alohida aytib o'tishimiz kerak, lekin umumiy ma'nodagi qahramon baribir Mamatkazin bo'lib turibdi. Yagona gol muallifi, himoyada ham ishonchli harakat qilmoqda Mamatkazin. Navbatdagi standart. Bu safar katta ehtimol bilan kombinatsiya shunchaki qarab turishgani yo'q, xavfni bartaraf etishmoqda. Burchak zarbasi.
xavf to'liqligicha bartaraf etilmadi. Hali ham Andijon darvozasi atrofida. Yuqoridan uzatma. Kurashdandijon futbolchisi yutib chiqdi. Himoyaga yordamga yetib kelgan Farhodov oxirigacha kurashdi. Topni jamoasiga olib berdi. To'g'ri, Farhodov o'sha asosiy rolini, ya'ni jarima maydoni ichida zarba berish, raqib darvozasiga gol topish ishlarini ko'p ham bajarmayapti, chunki jamoasining o'yini mana shu mana shunga majbur qilyapti. Lekin maydon bo'ylab harakati raqib futbolchilariga uyushtirgan bosimni va himoyadagi mana bunday yordamlar jarima maydonichiga to'p yetkazib berildi. Anchagina xavfli o'zi. Ikkinchi qavatdagi o'yinda Andijonning Alohid Mirsaidov Abdumajidovga qaytarmoqda to'pni va sariq kartochka olyapti. Hatto Radze qo'pol o'ynayotgan. Raqib bilan bir necha bor Nodari hatto Radze futbolchining nuqtasi mana Jo'raqo'ziyev yetib keldi. Aynan o'sha aytgan ta'rifimizga mos keladigan futbolchi. Mojianovdan ham kutilmagan zarbalar ko'ramiz odatda mana bunday. Bu safar uchrashuvning asosiy vaqti yakuniga yetdi. Tuxaliqov majbur bo'ldi raqib o'yinchisini ushlab qolishga. Bungacha atigi ikkita sariq kartochka ko'rsatilgandi. Har ikki Andijon futbolchilariga Sardor Azimov va uning o'rniga maydonga tashlangan Nodari Kavtaradze. Abduxoliqov yaxshi o'ynadi. Hujumni davom ettirmoqchi edi Sharipov va unga nisbatan faul ishlatilmoqda. Navbatdagi sariq kartochka va qizilga aylanib ketyapti. O'zi so'rab oldi. Yapti va bo'ldi. Uchrashuv o'z nihoyasiga yetdi. Andijon qiyin kechgan bahsda g'alaba qozondi.